Ilohi omin. Menga ham shunaqa jinnicha baxt nasib qilsin. Boshqa yo'q. Hayotimga go'zal ma'no bo'lib kelding. Maqbol! Jinnimisiz? Qo'rqib ketdingmi? Ha, shunaqa ham qilasizmi? Tug'ib qo'y dedim-u. Va hazil qildim-ku, mayli. Oyijon! Nima bo'lyapti? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ha? Sichqon chiqdimi? A? Voy, nima bo'ldi? Oyi, qarang, o'g'lingiz qo'rqityaptilar. Voy, nima qilib qo'rqitdi? O'g'lingiz keldilar-da, oyog'imdan ushladilar deb bu qildilar. Nima qilay? Nimaga unaqa qilasan? Oy, oy. Nimaga unaqa qilasan? A? Oyijon. Urmang, oy, o'yin-ku. Oyijon, bolam tushyapti. E, qayoqqa tushadi? E, boqma qilmang, e. Qaltirashingizni qarang. Boring, hojatxonaga boring. Oyijon, o'g'lingizga qarang. Hazillashdim-ku, oyi. Bu oddiy o'yin, oddiy qo'rqitdim, bo'ldi. Kirsam xonada keman bilan shaxmat o'yna dedilar. Shaxmat o'ynamayman desam qulflarini qilyaptilar. Kirsam shashka o'ynab Bor, o'tiradilar. ko'chaga chiqib choyxonada o'yna, bor, yo'qol. Amakilar o'tiribdi choyxonada. Kim bilan o'ynasam ekan deb. Bor, shular bilan o'tirib o'yna. Ha, siz bilmaysiz, oyi. Xotin bilan o'ynash boshqacha, pastdagi amaki chollar bilan o'ynash boshqacha. Bilmay qolmiz a? Boring bo'lmasa bolalar bilan o'ynang ko'chadagi xommi? Sen bilan o'ynagim keldi-da. Qarab turinglar, hozir pastga tushib olaman-da. Ana magazindagi o'ris qiz bor, o'sha bilan shashka shaxmat o'ynab o'tiraman. Oyijon! Ha. Nima qilyaptilar qarang. O'zlar bilan o'ynayman deyapti. Yo'q. U. Qiz dedilar, qiz. Siz o'ynamaganingizdan keyin o'ynaydi qizlar bilan, qizim. Manimcha bo'lmasa hozir Hamdardim ham quvonchimsan. Chollar ham bekor o'tiribdi, nima qilishini bilmayapti. O'tiribdi chollar. Kim yonimga tushar ekan, o'ynayman. Oyijon, qizlar bilan o'ynayman deyaptilar hozir. Menchi, ikkalovinglar o'rtanglarda boru jinni bo'lib qolaman yaqinda. Nima o'ynasa ham uyda ushlab o'tiring. O'ynamayman man. O'yna deganda o'ynang. O'ynamayman man siz bilan, xafa emas sizdan. Mayli, men ketdim. Yoqmadimi?